Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz muxlislari. Mana bir necha kun tanaffusdan so'ng yana videolar qo'yishda davom etamiz. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like va podpisatsiya tugmalarini bosishni unutmaysiz deb o'ylayman. Navbatdagi mavzuyimiz birinchi darajali chiziqli tenglamalarga bag'ishlangan. Avval oddiy tenglamalarni o'rgatgan edik, endi biroz murakkablarga o'tishni boshlaymiz. Diqqat bilan tomosha qiling, videoni oxirigacha ko'ring. Marhamat. Odatda chiziqli tenglamalar oxir oqibat mana shu holatga keladi. Ya'ni mana 5x teng 20, minus 10x teng 110, 5x teng minus 125 kabi ko'rinishga keladi. Mana shu holatga kelgandan so'ng, albatta o'ng tomondagi sonni x oldida turgan songa bo'linadi x ni topish uchun mana. X teng 20 bo'lingan 5 va x teng 4 chiqadi. Yana birorta ko'rib qo'yamiz. Minus 10 x teng 110. X ni topish uchun 110 ni mana bu x oldida turgan minus 10 ga bo'lish kifoya. Javob x teng minus 11 chiqadi. Mana shuni yaxshilab bilib oling, chunki qolgan tenglamalar oxir oqibat mana shu holatga keladi. Bundan bir oz murakkabroqni ko'ramiz. Ya'ni kasrlar aralashuvini ham bir eslatib o'tib ketsam. 2 dan 1 x teng 7 tenglamani yechamiz. Buning uchun yana o'sha qoida, o'ng tomondagi 7 ni x oldida turgan 2 dan 1 ga bo'lamiz. Kasrlarni bo'lish qoidasiga ko'ra birinchi son o'zgarmay turadi va ikkinchi sonni teskarisi yozib ko'paytirishga aylantirib olamiz. 1 dan 2 2 demakdir. Shuning uchun 7 ni 2 ga ko'paytirsa 14 chiqadi. Yana bitta ko'ramiz. 5x teng minus 5 dan 1. X ni topish uchun yana qoidaga ko'ra minus 5 dan 1 ni 5 ga bo'lamiz. Birinchi kasr o'zgarmaydi va ikkinchi kasr, ya'ni 5 ni teskarisi yozib olinadi. U 5 dan 1 bo'ladi. Natijada 5 ni 5 ga ko'paytirsak 25. Javob minus 25 dan 1 chiqadi. Endi undan ham biroz boshqacharoq tenglamalarni ko'rib o'tamiz. Mana shu misollar 7 sinf darsligidan olingan. 8 ni x ga ko'paytiramiz. Qavsni ochib olamiz. 8 2 8 ni 1 ga ham ko'paytiriladi. Minus 8. 5 ni ham xuddi shunday 5 ga x 5 x ko'paytirsak 5 ni 6 ga ko'paytirsak minus 30. Ana shundan so'ng x bor hadlarni alohida, noma'lum yo'q bo'lgan hadlar, ya'ni ozod sonlarni alohida o'ng tomonga yozib olamiz. 8x chapda o'zi turibdi. 5x teng belgisidan o'ngda bo'lgani uchun chapga ishorasi almashib o'tadi. Shuni unutmang. Minus 5x bo'ldi. Minus 30 o'zi tomonda turib, shuning uchun minusligicha qoladi va mana bu minus 8 esa teng ishorasidan o'ngga o'tgani uchun plus 8 bo'lib o'tadi. 8x dan 5x ni ayirsak 3x, minus 30 ga 8 ni qo'shsak minus 22. X ni topish uchun minus 22 ni 3 ga bo'lamiz, avval aytib o'tganimizdek. Minus 22 ni 3 ga bo'lsak minus 7 butun 3 dan 1 chiqadi. Ya'ni 22 ni ichida 3 dan 7 ta bor, 1 qoldi qoladi. Uchinchi misolni ko'rib o'tamiz. Xuddi shundan yana bir bor. 6 ni x ko'paytirsak 6x, 6 ni 1 ga ko'paytirsak 6, 4 ni x ga ko'paytirsak 4x, 4 ni 3 ga ko'paytirsak 12. Yana x larni bir tomonga olib o'tamiz. 6x, 4x bu tomonga minus bo'lib o'tdi, barobar yozamiz va avval o'sha tomondagi sonni o'zi minus 12 ni yozib qolamiz. Mana minus 6 esa o'ng tomonga plus bo'lib o'tdi. 6x dan 4x ni ayirsak 2x, minus 12 ga 6 ni qo'shsak minus 6 bo'ladi va x ni topish uchun minus 6 ni 2 ga bo'lamiz. Javob minus 3 chiqadi. Ayrim hollarda mana shunday tenglamalar uchraydi. Mana bu qavslarni ochib chiqqaningizdan so'ng mana x larni bir tomonga olib o'tdingiz, sonlarni alohida bir tomonga olib o'tdingiz, ozod sonlarni va hisoblasangiz chap tomonda x yo'qolib ketadi. Ya'ni 0x teng o'ng tomonda qandaydir bir 0 dan boshqa son chiqadi.
Noldan boshqa son chiqib qolsa, mana bu yerda ko'p aytruv bor. X o'rniga har qanday son qo'ysa ham bu faqat 0 chiqadi. 36 hech qachon chiqmaydi. Shuning uchun yechimga ega emas deb ishni tugatasiz. A mana bunday holatda esa mana bu 7 ni 2x ga ko'paytiramiz 14x. Boyagi qoida bu chiqavslarni ochdik. 7 ni 4 ko'paytirsak 28. Yani 14 ni x ga 14x, 14 ni 2 ga 28. X larni bir tomonga olib o'tib ixchamlasak, 14x minus 14x minus 28 plus 28 bo'lib qolib, 0x teng 0 hosil bo'ladi. Ya'ni mana bu yerda ko'paytiruv bor. X ni o'rniga har qanday son qo'ysa ham 0 ga ko'paytirsa 0 chiqaveradi. Ya'ni bu tenglamaning yechimi istalgan son bo'ladi. Ya'ni jami x sonlarni qo'yish mumkin. Javob x istalgan soni, ya'ni cheksiz ko'p yechimga ega bo'ladi. Endi kasr qatnashgan tenglamalarni ko'rib chiqamiz. Mana shunday kasr ifodalar qatnashgan tenglamalarni yechishda mahrajdagi sonlarga e'tibor berasiz. 5, 4, 20. Umumiy mahraj berishini bilasiz kasrlarga. Ana shu songa ko'paytirib yuboriladi. Umumiy mahraj bo'ladigan son, ya'ni e ko'kka 20 bo'ladi, 25 to'rga, 20 ga har bir hadini alohida ko'paytirib chiqiladi mana. 20 ko'paygan bu ifoda, 20 ko'paygan mana bu ifoda va 20 ko'paygan bu ifoda. Endi buni 20 ni 5 bilan qisqartirsak 4 qoladi. Mana 4 ni yozamizda 2x plus 7 ni o'zi yoziladi. 20 bilan 4 qisqarib 5 chiqadi va 4x minus 3 ni o'zini yozamiz. 20 bilan 20 qisqarib 1 qoladi. Uni 1 ni yozmasa ham bo'ladi, o'zi chiqadi. Bu yog'i avval ko'rsatgan tenglamalar qanday yechilganmiz? Ana shunday qilib yechilgan. 8x 4 ni 7 ga 28, 20x 5 ni 3 ga minus 15. Va mana bular o'zi yozildi va undan so'ng yana xlar chap tomonga olib o'tildi. 8x 20x mana bu 28 minus bo'lib o'tdi. 13 minus 28 bo'lib o'tdi. Minus 15 plus bo'lib o'tdi o'ng tomonga va 28x dan 28x kelsa 0, bu tomon ham 0 chiqadi. Ana shunday holatda boya ko'rdingiz, x istalgan son bo'ladi javob. Yana bitta ko'ramiz. 4, 6, 12 ga umumiy mahraj 12 ni olishingiz mumkin. 12 ga har bir hadini ko'paytirib yuboramiz. Buni ham hatto mana bu 3 ni ham shu ko'pchilikni esidan chiqib qoladi. Shuni ko'paytirish yoddan chiqmasin. Har bir hadini ko'paytirib chiqamiz. Endi mana bu 12 bilan 4 qisqarib ketib 3 qoladi. Bu esa 36 bo'ladi. 12 bilan 6 qisqarib 2 bo'ladi. 2 ni x ko'paytirsak 2x, 12 bilan 12 qisqarib 1 qoladi. 6 minus x ni o'zi. Qavslarni ochamiz. 6x, 3 ni 1 ko'paytirsa 3, 36 ni o'zi, 2x ni o'zi, minus 1 ni 6 ko'paytirsak minus 6, minus 1 minus x ko'paytirsa plus x. Xullas xlar chap tomonga olib o'tildi. Sonlar o'ng tomonga olib o'tildi. U tomondan bu tomonga o'tganda ishorasi almashtirildi. Va ayirsak 3x o'ng tomonda minus 45 chiqdi. Minus 45 ni 3 ga bo'lsak minus 15 chiqar ekan. Buni ham xuddi shunday tartibda mana 12 bilan 8 ga 24 mahraj bo'ladi. Umumiy shuning uchun 24 ga har bir hadini ko'paytirib yubordik. 24 12 bilan qisqarib ketadi. 2, 24, 8 bilan qisqarsa 3, 5, 24 ko'paytirsak 120. Bu yog'i o'rgatildi sizga, xuddi shunday davom etgan e'tibor berib o'zingiz tushunib olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Like va podpisasi tugmalarini bosishni unutmagansiz deb o'ylayman. Yana qanday mavzularda tenglama yechishni xohlasangiz kommentariyaga yozib yuboring. E'tiboringiz uchun rahmat.